Arsenal futbol klubining yarim himoyachisi Mesut Ozil Germaniyada o'zining kelib chiqishi turk bo'lgani uchun irqchilik va hurmatsizlikka yuz tutganini aytib, xalqaro futbolni tark etdi. 29 yashar futbolchi may oyida Londonda o'tgan tadbirda Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilan birga suratga tushgani uchun tanqid ostida qolgandi. U surat ortidan nafrat to'la maktublar va tahdidlar olgani hamda Germaniyaning Jahon Kubogidagi ojizligi uchun ayblanayotganini aytdi. O'z Twitter sahifasida chop qilgan bayonotida Mesut Ozil agar yutsak men nemisman, agar yutqazsak muhojirman deb yozdi. Germaniya futbol rahbariyati hozircha munosabat bildirmadi, ammo kansler Angela Merkel Ozil milliy jamoa uchun juda ko'p xizmat qilganini aytib, uning qarorini hurmat qilishini bildirdi. Germaniyada tug'ilib o'sgan Ozil 2014-yil Jahon Kubogini qo'lga kiritgan nemis milliy jamoasining muhim a'zosi edi. Ammo Erdoğan bilan surati ortidan Germaniya futbol uyushmasi DFB ham uni qoralagan. O'zilning yozishicha, u Erdoğan Turkiya prezidenti bo'lgani uchun u bilan o'z ildizlari va bu mansabga hurmat yuzasidan uchrashgan. Ammo Erdoğan Turkiya matbuotida inson huquqlarini toptash va 100 minglab odamlarni yoppasiga hibsga olishda ayblanadi. Uning Germaniyadagi turklar orasida o'z prezidentlik saylovoldi kampaniyasini o'tkazishi man etilgan.